Bu hech qanaqa Dubaydagi uy emas, bu o'zimizdan Toshkentda narxi 3 million dollarlik qasr uyi. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Hozirdan bitta yurakchani qizartirib, yaxshilab joylashib olinglar, bitta choy damlab olinglar, chunki video обзор juda ham qiziq bo'ladi. Mana buni qaranglar, hovliga kirar ekanmiz, bu hovlini aurasi sizlarni shunaqangi kutib oladi, gap so'z bo'lishi mumkin. 9 sotuk yer maydoniga ega. Mana bu зеленый zonani qaranglar, olgan odam bu yoqni bog' qilib bo'ladi. Uyimizni ichida полностью oniks toshlar ishlatilgan, fasadi 100% tosh, mana mamitlargacha granit toshlar qilingan. Agar sizlar ham uyinglarni fasad qismiga yoki granit, travertin tosh, oniks toshlar qiziqtirayotgan bo'lsa, bilasizlar qayerga murojaat qilishni. Albatta, Imperial Granit sizlarni xizmatinglarda bo'ladi. Tarafga keladigan bo'lsak, mana shunaqa basseyn, bu yoqda jakuzilari bilan. Uyimizda naqd ikkita basseyn bor. Bu tashqarisidagi bo'lsa, podvalda ham финский va турецкий saunalargacha birga. Mana buni qaranglar, basseynni kattaligini. Bu yoqda jakuzilar, gidromassajlarni olib, mazza qilib o'tiradigan joy bo'lgan. Ayniqsa mana shu rakursdan hovlimizni bitta baho beringlar. Mana bu kechasi подсветник lar shunaqa chiroyli yon beryapti. Bu yoqga keladigan bo'lsak, bizani yozgi oshxona, qozon o'choq, barbekyu zona, xullas, ayollarimiz uchun barcha qulayliklar mujassam qilib qo'yilgan. Uyimizni yashash maydoniga keladigan bo'lsak, naqd 1000 kvadrat tashkil qiladi. Xo'p, xonalar soni yettita. Bu yoq ko'ryapsizlar, kirib kelish hol qismi. Holdan keyin bu yoqda zal bo'lyapti va ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonamiz. Oshxonamizni ham ko'ryapsizlar, keng, oppoqqina qilingan, посудомойка dan tortib hamma texnikalargacha mujassam qilib qo'yilgan. Bu yoqda yana bitta спальня miz bor. Umumiy hisobda yettita xona bo'lyapti. Podvalda spa zonani ko'rib turibsizlar, bu yoqda финский saunalari bilan birgalikda. Agar sizlarga ham mana shu uyimiz yoqqan bo'lsa, inshaalloh niyat qilib bitta layk bosib qo'yamiz. Eng kamida mana shunaqa uylarda ota onamiz bilan mazza qilib yashashlik hammaga nasib qilsin.